amerikada mehnat qilayotgan birodarlarimiz ham kelishgan ekan alloh rozi bo'lsin bir olimjon degan do'stimiz kelibdilar o'sha amerikada ancha oldin bir ikki oy oldin bizga murojaat qilishgan edi duo qiling ustoz shu yerda o'zbekistondan kelgan mehnat muhojirlari bir masjid qurmoqchimiz o'sha masjidni qurib masjidni nomini abu xalifa deb ya'ni imom azom rahmatullohani nomlariga bir masjid qurishmoqchi ekan shunga mablag'lar yig'ilibdi ekan yig'ilayotgan ekanlar shularni haqqiga ham bir mana shu iftorlik paytida duolar ijobat bo'ladigan paytda duolar qilasiz deb iltimos qilishdi olloh rozi bo'lsin mana bu haqiqiy musulmonni odati shu haqiqiy musulmonni odati birodarlar insoniyatga manfaat uchun xizmat qiladi u amerikami u germaniyami u fransiyami u o'zbekistonmi qozog'iston qizig'i yo'q musulmon inson qayerda bo'lsa manfaatli ish qiladi ommaga manfaatli foydali ish qiladi xudoni bilmaganlarchi voy qancha shaharlardagi masjidlarni portlati ybordiu ollohu akbar sadosi bilan puchkalardan o'q uh olib o'q uh otib namoz o'qiyotgan musulmonlar namoz o'qiyotgan mashidlarni buzib tashladiyu kim musulmon bu yerda qani mashit qurayotganlarmi yo necha yil asrlarga ega bo'lgan tarixiy mashitlarni portlatayotganlarmi musulmonlar kim musulmon <laughs> musulmon birodarlar biror bir holatda birovga zararni hayoliga ham keltirmaydi yomonliqni hayoliga ham keltirmaydi birodarlar Alloh olloh va taolo mana shu Brooklyn shahrida o'zlarini topganlardan ajratib Allohning rizosi uchun ana shu yerda masjidga harakat qilayotgan barcha vatandosh birodarlarimizni topganlariga shu masjid uchun qilayotgan sarfiyotlariga alloh baraka bersin niyatlariga xudo yetqizsin shu mashitlar bitib o'sha şey joyda qancha qancha o'sha şey joyni fuqarolari birodarlar musulmon bo'lib namoz o'qishligi mumkin musulmonni qilayotgan ishini ko'rib turib islomga havas uyg'onishligi mumkin to'rt kun oldin o'zbekistonlik ikkita yigitni amerikalik bir badbaxt otib o'ldirdi tarovehdan chiqib kelayotgan payt otib o'ldirdi alloh taolo mana shu ukalarimizga shahidlik maqomini nasib qilsin musofirchilikda g'ariblikda vatandan ota onadan uzoqda turib ibodatini qilib tarovehni o'qib namozdan chiqayotgan paytda mana shu qismatga ro'para bo'lidi alloh taolo bularni shahidlar maqomida qabul qilsin olloh taolo mana shu ukalarimizni ota onalariga yaqinlariga sabr bersin qolgan vatandoshlarimizni bundoq fojialardan o'zi asrasin lekin buni o'ldirgan qotilini u masalasi hal masalasi hal unga biza حكم أخي الميمس چونكي الله رب العزة حكم أقيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يقتل ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وَعَدَّلَهُ جهنم عذابا عليما kim bir mo'minni qasdan o'ldirsa u kim bo'lishidan qat'iy nazar balki o'ldirayotgan inson mo'min musulmon bo'lishi mumkin yoki g'ayridiy kofir bo'lishi mumkin qat'iy nazar o'ldirilayotgan inson mo'min bo'lsa robbim Alloh la ilaha illalloh degan mo'min bo'lsa kim shu insonni qasdan o'ldirsa uni jazosi deydi xudo taolo abadiy jahannamda qoladi deydi abadiy u uh, qaytmaydi ba'zi bir mo'minlar tavbasi bilan gunohlari kuydirilib qatrom bo'lgandan keyin iymoni tufayli jahannamdan chiqishligi mumkin yuz yil ming yildan keyin lekin mo'minni o'ldirgan inson hech qachon jahannamdan abadiy chiqmaydi alloh taolo unga g'azab qiladi unga alloh taoloning la'nati bo'ladi va alloh va taolo u bandaga alamlik azobni tayyorlab qo'ygan to'rtta tahdid bilan xudo taolo va'da qilyapti u joyiga yetib oldi u kiradigan joyiga kirib oldi olloh va taolodan so'raymizki butun dunyoda mehnat qilib halol yurgan halol ro'zg'or qilaman ro'zg'orimni tebrataman deb yurgan barcha yurtdoshlarimizni xudo o'zi panohida asrasin qarang musofirchilikda yurib o'sha şey joylarda olloh uchun bayt quramiz masjid quramiz deb u birodarlar bu u yerda qurilayotgan mashidni mablag'iga bizarni diyorlarda ellikta masjid qurishlik mumkin u shunchaki pulga bo'lmaydi u joylardagi mablag' katta pul sarf lekin shu xudo uchun qilyaptimi ertaga qiyomatgacha ana shu joyda masjidlar tursa tarix bu joyni deydi imomi buxoriyni avlodlari qurgan bizga shulardan meros deb ertaga abadul abad ana shu joylarda duolar bo'lib u joylarda musulmonchilik xudo taozo rivoj topadi alloh taolo mana shu birodarlarimizni himmatlariga qolaversa yurtimizda qancha masjitlarga himmat qilayotganlar bor oralarimizda birodarlar yetim yesirlarga xayr ehson qilayotganlar bor hammalarni topganlarni alloh barakotli qilib hammalarimizni mana shu iftorlik kunlarida shu xayrli barakotli kunlarda birga qilgan robbimiz alloh taolo jannat diyorida ham birga bo'lishligimizni hammamizga nasib qilsin atrofimizga qaraylik chap tomonimizda kim bilan o'tiribmiz o'ng tomonimizda kim bitta naryoqda kim bir qaraoaylik erta qiyomat kuni mana shu insonlar bilan birga bo'laylik xudo mana shu insonlar bilan mani birga qilgin deb xudodan so'raylik uning uchun birodarlar osongina shartlar bor iymonli bo'laylik besh mahal namozimiz bo'lsin ramazon ro'zasini bugun farzmi bizham tutaylik endi mayli zakotga u qodirlar berolmagan gunohkor bo'lmaydi hajga oilasidan orttirganlar qolganlar gunohkor bo'lmaydi ollohim toboraka taolo bugun bizlarni iymonda bugun bizlarni namozda bugun bizlarni ro'zaga qodir qilib turibdimi parvardigordan shu ulug' ayyomlarni shu iftorliklarni haqqi hurmati so'raymiz hammalarimizni zakotlarga ham qodir qilib to'rtinchi farzni ado qiladigan hajlarga boradigan musulmonlardan bo'lishligimizni hammamizga nasiba aylasin ollohni kalomidan tilovat qilib مراض النظرم لم إن شاء الله ضعاء قبيلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته